Assalomu alaykum janob prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Yana sizga men murojaat qilyapman. To'xtamay murojaat qilyapman. Murojaatimni eshitib, tegishli chora ko'rasiz degan umiddaman. Men shu Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidan 3 kundan beri ahvoli og'ir. Mana yurak 130-120. CD qovog'idagi toshlarni lazer asosida tushirgandan keyin operatsiyadan keyin ahvoli og'irlashib uyga olib kelganman, reanimatsiya holatdan uyga olib kelganman. Tuman shifoxonasidagilar mana bunday nafas qisyapti deb chuqur tekshiruv o'tkazmay efulin yozganlar. Bala 8 ta efulin oldi. Yuragi mana shu tezlashib tushmayapti. Tuman shifoxonasidagilar nima qilyapti? Men sizga murojaat bilan chiqsam, o'yimga kelib video bilan yopyaptilar. O'z noto'g'ri назначение berilib og'irlash. Kerak odam kirsa mana yurakdan ham berayotgan ekan, doktor chuqur tekshirish kerak edi. Kelib tap davleni o'chirib. Ha, tashlang, koridorga tashlang. olib kelyapsiz, rahmat doktorlarni. Mana yerga turg'izingda, mana kerak odamni olib kiring, qolgan hamma gruppaga kirmasin. Doktor mana misol uchun emas, ko'chada har xil infeksiya bor. Mana o'chiqda ham anada bizotali kuchli doktor ko'rib turibsiz. Inab ketdi mana ayo ko'ringlar qarayver. Men mayli, men roziman, balam uchun hamma narsaga tayyorman. Lekin ikkiga anaqa qiling-da, oyog'im. Mana qo'llar ko'karganiga ikkilanyapman, shuning uchun o'zim. Buni kecha tomirini teshib qo'ydilar, doktor. Shoshib qildilar. Shuncha har bittasi qilganini o'zini rasmi. Shuncha men hamshirasini o'zini chaqirtirdim. Keling, o'zingiz olib bering qon dedim. Chunki o'yimga 10 kishi bo'lib keldi, kasallikda 10 kishi kirish mumkinmi? Xo'jayinim kirmanglar, bemor og'ir, bola og'ir holatda, ota-ona balani yo'qotmaslik uchun kurashyapti. Bular shifoxona bog'boni, zamglavrach, o'zichi, mayli o'zichi kelsin, tushirsin, lekin bog'bonga nima bor? Hamshiralari, katta hamshira, hammasi xatarda, qaysi birini men balam bilan bo'lyapti. Nima sababdan video deyaptilar? Kerak bo'lsa o'zimga aytsaman, tegishli joyga mana shunday bola shu holat mana keldi shu kishini men jo'natay. Nima sababdan? Qanaqa vijdon bilan bu ishni qilyaptilar? O'zlarining farzandlari yo'qmi? Bir bola o'lim bilan yo'qolishayotgan bilan buni ustiga kelib o'yin qilib rasm tushiryapti. To'dalashib kirib kelyapti. Iltimos yordam bering. Sog'liqni saqlash vaziridan men hech qanaqa jalbim yo'q. Sog'liqni saqlash vaziri izohda, chunki viloyatda u kishi imkon qadar qo'llaridan kelgancha topshiriq berilyapti, lekin u kishini ham aldayaptilar. Imkon qadar yuboryaptilar. Chunki viloyatda ozmuncha tuman shifoxonalari bor. Bitta meni farzandimdan boshqa ozmuncha ishi bor, so'qoqsa berishdi. Lekin rahmat shu kishiga. Soat 2 da bo'lsa ham, 3 da bo'lsa ham tuman eshitmasa ham viloyat eshityapti murojaatimni. Lekin tumandek bizning Kattaqo'rg'on tumanida vijdona, bilimini ishlatayotgan shifokorlar yo'q. Qo'l bilan sanagli shifokorlarimiz bor. Bitta nevroxirurg bo'layotgan bo'lsa, boshdan oyoq ko'rish kerak bechora. Bizning tuman shifoxonamizni kuchli tekshiruvga olib, bilimli shifokorlarni xalqqa yordami tegayotgan, bemorlarni o'yin qilmayotgan, o'z yaqinida parvo qilayotgan, dardiga davo topayotgan shifokorlarni qo'yishni so'rayman. Tegishli chora ko'ring, mana yordam bering mana. Mana yashash uchun kurashyapti, mana yuragida urishi. Oddiy inson yuragi 100 dan ziyod ursa qancha qiynaladi. Bu mana 3 kundan beri yuragi urishmoqchi xo'p. Reanimatsiyaga berishga ham yuragim qolmadi balam. Reanimatsiyada ham parvo qilmaydilar. Beparvolik, tavakkallik qiladi. Bu tilsizlikmi balam? Tilsizligimi? Tilsiz bemor bo'lsa men aytyapman. Yuragini ko'ringlar, yuragini faqat o'pkaga urdilar. Mana holat. Javob bersin. Balamni og'ir holatga keltirganlar javob bersin. Aziz Boboyev, men YouTube'ga majbur bo'lyapman sizni suratingizni qo'yib, video qo'yyapman. Chunki siz viloyat hokimisiz, prezidentimiz vakilisiz. Shu balani kelib siz nazoratingizga olsangiz, kuchli mutaxassislarni, sog'liqni saqlash vaziri bilan maslahat yordam bersanglar oyoqqa turadi bola, sog'ayadi. Nima sababdan bularga topshiriq beryapsiz, bular kelib anaqa tizim o'tkaryapti menga. Surat, video qalbaki ish qilyapti. Sabab mansabni yo'qotmaslik uchun. Bu yerda balamning hayoti muhim men uchun. Bular mansab emas. Bularning mansabi emas, balamning hayoti muhim. Bir marta keling, bir marta shu bolani ko'zingiz bilan ko'ring.
qanday qiynalayotganini, mayli men roziman, onasi qancha qiynalsam roziman, bolam uchun Alloh ko'rib turibdi. Lekin bolani qiynashi ham yoshlar uchun prezidentimiz har bir hokim o'z farzandidek ko'rsin deb qaror qilyapti. Shuncha yig'ilish o'tkaryapti. Beparvo bo'lmang, bir kelib ko'ring. Ko'zingiz bilan ko'rsangiz, keyin mayli dunyoning hamma narsasini chetga suring. Mana shu bolani, mana shu mo'ltirab yashash uchun shu azobda qiynalib yotganini bir ko'ring. Kelyapsizki katta Qo'rg'on tumaniga. Har doim umid qilaman, Aziz Boboyev kelsa, suratlarini chiqaryapman. Bir marta keladi deb umid bilan kutaman sizni. Uzoq emas-ku. Qizingizga biroz boshimni qo'yay. Alla aytib bering, charchadim ona. Sinovlar ko'p ekan mening boshimda. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Sinovlar sochimning tolasidan ko'p, ba'zan lol qolaman sabrimga ona. Sinovlar sochimning tolasidan ko'p, ba'zan lol qolaman sabrimga ona. Barga jim ko'nib deya astaxo'r, qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Barga jim ko'nib deya astaxo'r, qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. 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 Kulgim kelar ba'zan yig'lagim, oxlarim biladi Alloh yagona. Kulgim kelar ba'zan yig'lagim, oxlarim biladi Alloh yagona. Mushtaq yuragimda dardim ko'p, dardim. Sizga ko'p narsani aytolman ona. Mushtaq yuragimda dardim ko'p, dardim. Sizga ko'p narsani aytolman ona. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Yiqilsam qo'limdan tortguvchilar yo'q, ketma deb yo'limni to'sgan
to'sguvchilar yo'q. Yiqilsam qo'limdan tortguvchilar yo'q. Ketma deb yo'limni to'sguvchilar yo'q. Aytmasam dardimni sezguvchilar yo'q. Ayting qandoq chiday, ne qilay ona? Aytmasam dardimni sezguvchilar yo'q. Ayting qandoq chiday, ne qilay ona? Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Qadrimga yig'ladim, qadrimga